Ассаламу алейкум, эфирда Ташкент 24 информацион дастуры, студияда Дилноза Нишонбоева, дастлаб хабарлар хақида қисқача. Бүгін Марказий сайлоу комиссиясының навбаттаги йиғилиши бўлиб ўтди. Халқ депутатлари Ташкент шаҳар кенгашининг 47-чи сессиясы ўтказилди. Президент сайлоуга тайёргарлик жараёнлари ҳақида. Ўзбекистонда юридик таълим ва фаннинг ривожланиш истиқболлари. Obod mahalla dasturi doirasida o'tkazilayotgan tadbirlar, shuningdek, mamlakatimiz hayotiga oid boshqa lavha hamda xabarlar bilan tanishishingiz mumkin. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Majlis kun tartibidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning saylovoldi tashviqoti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish hamda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalalari joy oldi. Yig'ilishni Markaziy saylov komissiyasi raisi o'rinbosari Bahrom Qo'chqorov olib bordi. Komissiya a'zolari dastlab O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning saylovoldi tashviqoti to'g'risidagi masalani ko'rib chiqishdi. Saylov kodeksining 44-moddasiga muvofiq saylovoldi tashviqoti nomzodlarni ro'yxatga olish uchun belgilangan oxirgi kunning ertasidan e'tiboran boshlanadi. Saylov kuni va ovoz berishga bir kun qolganida tashviqotga yo'l qo'yilmaydi. Muloqotlarda saylovoldi tashviqotini olib borish shartlari va tartibiga yana bir bor to'xtalib o'tildi. Qayd etilgandek, tashviqotni saylovchilarga bepul va imtiyozli shartlarda tovarlar berish, shuningdek pul mablag'lari to'lash bilan qo'shib olib borish taqiqlanadi. Yig'ilishda yana bir muhim masala O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining respublika va mahalliy teleradio kanallarida bepul ajratiladigan efir hajmi va vaqti tasdiqlandi. Saylov kodeksining 46-moddasida tashviqot olib borayotganda davlat ommaviy axborot vositalaridan foydalanishda hajmiga ko'ra bir xil bo'lgan efir vaqtini va nashr maydonini bepul berish yo'li bilan teng sharoitlar ta'minlanadi. Davlat ommaviy axborot vositalarida haq evaziga ham efir vaqti yoki nashr maydoni ajratilishi mumkinligi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar uchun saylovoldi tashviqoti davrida O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining respublika teleradio kanallarida, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridagi 13 ta hududiy teleradio kanallarida bepul ajratiladigan efir vaqti belgilab berilmoqda. Yangi O'zbekiston, Pravda Vostoka, Xalq so'zi, Narodniy slovo, Ovozi tojik, Nurli yo'l kabi respublika gazetalarida hamda 26 nomdagi mahalliy gazetalarda bepul ajratiladigan nashr maydoni, ular bosilib chiqadigan kunlar, saylovoldi tashviqoti davrida nomzodlarning nashrlarda chiqish navbati belgilab berilmoqda. Yuqoridagi davlat ommaviy axborot vositalarida bepul taqdim etiladigan efir vaqti, chop etish maydoni hajmi va vaqti mazkur ommaviy axborot vositalarining rahbarlari bilan oldindan kelishilgan. Shuningdek, majlisda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Markaziy saylov komissiyasi qaroriga muvofiq Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining 28 nafar uzoq muddatli kuzatuvchisi ro'yxatdan o'tkazildi. Markaziy saylov komissiyasiga kelib tushgan yana 7 ta mahalliy ommaviy axborot vositasining jami 32 nafar vakili akkreditatsiyadan o'tkazildi. Endilikda ro'yxatdan o'tkazilgan mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari jami 962 nafarni tashkil etmoqda. Ommaviy axborot vositalari fuqarolarga, ya'ni saylovchilarimizga saylov kampaniyasi e'lon qilingandan boshlab saylov komissiyasining doimiy faoliyati, uning majlislarda muhokama etilayotgan masalalar, okrug saylov komissiyalarini tuzilganligi, uchastka saylov komissiyalarini tuzilganligi, ularning a'zolari, ular tomonidan olib borilayotgan faoliyat, akkreditatsiyadan o'tkazilayotgan kuzatuvchilar, saylovlarda ishtirok etayotgan siyosiy partiyalardan ko'rsatilayotgan nomzodlar, siyosiy partiyalarning targ'ibot tashviqot ishlari hamda saylov kuni ovoz berish hamda ovoz natijalarini e'lon qilishni yetkazuvchi eng asosiy muhim vositachi bo'lib hisoblanadi. Yig'ilish so'ngida kun tartibiga kiritilgan masalalar yuzasidan Markaziy saylov komissiyasining tegishli qarorlari qabul qilindi. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Unda jurnalistlarning O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning saylovoldi tashviqoti bilan bog'liq savollariga javob qaytarildi. Bugun Toshkent shahar hokimligida xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 47-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda ko'rib chiqilgan muhim masalalar bo'yicha muxbirimiz Abbos Imomov so'z yuritadi.
Sessiya ishida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zolari, deputatlar, Toshkent shahar hokimiyati, prokuratura, bojxona boshqarmasi, ommaviy axborot vositalari vakillari va bir qator mutasaddi tashkilot rahbarlari ishtirok etdi. Dastlabki muhim masalalardan biri poytaxtimiz hududidagi madaniy meros obyektlarini saqlab qolish, ta'mir talablarini qayta rekonstruksiya qilish bo'ldi. Bu orqali nafaqat hamyurtlarimiz, balki shahrimiz mehmonlarini ham bundan bahramand bo'lishlariga zamin yaratish va turizm sohasini rivojlantirish mumkinligi aytib o'tildi. Shuningdek, sessiyada Toshkent shahridagi kanallar atrofini obodonlashtirish bo'yicha joriy yilning birinchi yarmida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. Shundan so'ng uy-joy va kommunal sohada belgilangan vazifalar hisoboti tinglanib, kuz-qish mavsumi oldidan bajarilishi reja qilingan ishlar haqida to'xtalib o'tildi. Toshkent shahar uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bosh boshqarmasi boshlig'i so'zlariga ko'ra, bu yil poytaxt aholisi gaz, ichimlik suvi hamda elektr energiyasi bilan bog'liq muammolarga duch kelmasligi, joylardagi mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha sezilarli ishlar amalga oshirilayotgani haqida sessiya qatnashchilariga ma'lumot berdi. Shahar kengashining navbatdagi sessiyasida ham bir qator tashkilotlarning hisobotlari qo'yilgan. Shular jumlasida Toshkent shahar kommunal tizimini qishki tayyorgarlik masalasi bo'yicha qizg'in muhokamalar o'tganligi to'g'risida aytib o'tish mumkin. Bu muhim masalalardan biri bizning aholimizni har kungi turmush tarzi, bolalarimizning sog'lig'i, ertaga qishda olib borilayotgan ishlar, hayot tarzi aynan shu soha bilan bog'liqdir va shuning uchun biz shahar deputatlari tarafdan ko'plab savollar berildiki, haqiqatda rekonstruksiya jarayonlari bo'ldimi yoki yangilanish jarayonlari bo'ldimi? Bu sohaga, kommunal sohaga innovatsion yondashuvlar o'rin oldimi? Bu kommunal sohaga qancha mablag' ajratildi? Bu mablag'lar haqiqatda to'liq o'zini joyini topdimi? Shu kabi savollarga bizning komissiya vakillari ham javobini berdi. O'zini bir qator masalalarda e'tirozlarini bildirdi. Biz o'z-o'zani takliflarimizni, jiddiy e'tirozlarimizni shu boshqarma rahbariyatiga taqdim etdik va bu masalani nazoratga oldik. Kun tartibidagi navbatdagi masala xususiy mulk daxlsizligi, mulkdorlar huquqlarining himoya qilinishi va fuqarolar sog'lig'ini saqlash bo'yicha joylarda amalga oshirilayotgan ishlar ijrosi yuzasidan prokuror hisoboti. Qolaversa, oziq-ovqat mahsulotlarining mamlakatimiz, xususan poytaxtimiz hududiga olib kirilishi holatlarini o'rganish bo'yicha bojxona boshqarmasining fikri o'rganildi. Sessiyada deputatlar tomonidan o'rtaga tashlangan takliflar va fuqarolarimizning mazkur soha bo'yicha duch kelayotgan muammolarga amaliy yechim topish bo'yicha aniq rejalar qilindi. Ko'rib chiqilgan shu va boshqa masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi. Shuningdek, xalq deputatlari sessiyalari oralig'ida qabul qilingan qarorlarni hamda shahar kengashining ayrim komissiyalari tarkibini tasdiqladilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha hududlarda ishlar qizg'in. Jumladan Toshkent viloyatining shahar va tumanlarida ham saylov uchastkalarini hozirlash va saylov uchastkalariga komissiya a'zolarini jalb etish ishlari olib borildi. Mazkur yirik siyosiy jarayonga Angren shahrida yuqori saviyada tayyorgarlik ko'rish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan ushbu shaharda yashovchi fuqarolarning saylov huquqini ta'minlash maqsadida Saylov kodeksining 10-moddasiga ko'ra shahar hokimining taqdimnomasiga muvofiq 10-Toshkent viloyati okrug saylov komissiyasi tomonidan 56 ta saylov uchastkalari tuzildi. Angren shahridagi saylov uchastkalarida deyarli 100% tayyor. Muammolarimiz yo'q, internetda ulangan, ro'yxatga olish ishlari boshlangan. Saylov uchastkalarida a'zolarning kayfiyati ham yaxshi, o'zlari xohishlari bilan shu korxona tashkilotlar, muassasalarning takliflari bilan tashkil etilgan a'zolar o'z xohishlari bilan vatanparvarlik ruhida mana shu ishlarni tashkil etib bormoqda. Bugungi kungacha saylov oldi saylov kodeksida kiritilgan o'zgarishlarga nisbatan 3 bosqichda o'qishlar bo'lib o'tdi. O'qishlarda hamma saylov a'zolari, raislari, kotiblari, rais o'rinbosarlari 100% o'qitildi. Bugungi kunda kayfiyat yaxshi, saylov xudo xolasa chiroyli o'tkazib olamiz. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, Angren shahrida jami aholi 177323 nafarni, saylovchilar soni esa 90915 nafarni tashkil etadi. Saylov uchastkasi sifatida tanlab olingan 17 ta umum ta'lim maktablarini ta'mirlash uchun 7 milliard 71 million so'm moliyalashtirilib, har bir obyekt bo'yicha pudrat ishlari yakunlangan. Ma'lumot o'rnida fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, xonalar, muassasa va tashkilotlar tomonidan 56 ta uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga jami 742 nafar shaxslar taklif qilmoqda. Ulardan 536 nafari avvalgi saylovlarda ishtirok etgan bo'lsa, 206 nafari birinchi marta saylov jarayonlariga jalb etilmoqda.
O'zbekistonda yuridik ta'lim va fanning rivojlanish istiqbollari milliy va xorij tajribasi mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Hozir ana shu haqda. O'zbekistonda yuridik ta'lim va fanning rivojlanish istiqbollari milliy va xorijiy tajriba mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya tashkil etildi. Toshkent Davlat yuridik universitetining 30 yillik yubileyi munosabati bilan tashkil etilgan xalqaro anjumanda davlat va jamoat arboblari, milliy va xorijiy mutaxassislar, malakali yurist va advokatlar, ommaviy axborot vositalari vakillari hamda talabalar ishtirok etdi. Konferensiyaga Germaniya, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Polsha, Qatar, Qirg'izistonning nufuzli oliy ta'lim muassasalari va tashkilotlari ekspert va professor o'qituvchilari tashrif buyurdi. Dastlab qatnashchilarga konferensiyaning maqsad vazifalari, muhokama mavzulari xususida ma'lumot berildi. Shundan so'ng konferensiya ishtirokchilari quyidagi mavzular yuzasidan munozaraga kirishdi. Xususan ommaviy huquq fanining milliy va xalqaro miqyosda rivojlanish tendensiyalari, jinoyat huquqiy sohada ilm va fanni rivojlantirish masalalari, muammo va ularning yechimlari kabilarni aytish mumkin. Уважаемые дамы и господа. Men avvalo xalqaro konferensiyaga taklif uchun minnatdorchilik bildiraman. Shuni ayta olamanki, O'zbekiston aynan yuridik ta'lim yo'nalishida o'z milliy tajribasiga ega. Ushbu uchrashuv esa xalqaro tajribalarni ham o'rganish, amaliyotga kiritish imkonini beradi. E'tiboringizni respublikada malakali yuristlar tayyorlab yetkazib berayotgan Toshkent Davlat yuridik universitetining bundan 15-20 yil oldingi davriga qaratmoqchiman. Agar solishtiradigan bo'lsak, bugungi kunda ta'lim maskan ning nufuzi mintaqaviy hamkorlik qolaversa, ta'lim sifati mutlaqo boshqa. Aytmoqchi bo'lganim, tizimda o'sish sur'ati yuqori. Men so'zim avvalida Anqara Yildirim Bayazit universitetining o'ziga xos xususiyatiga qisqacha to'xtalmoqchiman. Bizda talabalar olmon, fransuz, huquq kabi qator xorij xalqlari ta'limini ham o'rganadilar. Universitetimizga Toshkent yuridik universitetidan ham talabalar yuboriladi. Biz endilikda ushbu talabalarga Yevropa huquqini shu darslar bilan birgalikda o'qitishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Kelgusida huquq reformi deb nomlangan yangicha loyihani ham ishlab chiqish taklifini ilgari surmoqdamiz. Bu yangi loyiha har bir davlatning milliy tajribasi, milliy qadriyatlardan kelib chiqqan holda yaratiladi. Anjuman ushbu loyihalarimizni amalga oshirish uchun do'stona muloqot maydoni bo'lmoqda. Anjuman davomida ishtirokchilarning mavzular yuzasidan ma'ruzalari, uchrayotgan muammolardan bartaraf etish, sohani yanada rivojlantirish bo'yicha fikr mulohaza va takliflari tinglanib, yakuniy xulosa hamda tavsiyalar bildirildi. Shu bilan birga O'zbekistonda yuridik fanning istiqbollariga oid ustuvor masalalar muhokama qilinib, bu borada qilinadigan ishlar ham belgilab olindi. Shuningdek, xalqaro konferensiya doirasida hamkor tashkilotlar bilan o'zaro anglashuv memorandumlari ham imzolandi. Bugungi kunda iqtidorli yoshlarimiz orasida ilm-fanni rivojlantirish yo'lida izlanayotgan, texnika taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan yigit-qizlarimiz talaygina. Ana shunday izlanuvchan yoshlarimizdan biri Sherzod Jumayev. U Toshkent Davlat transport universitetini tugallab, ilmiy izlanishlarini davom ettirdi. PhD dissertatsiya ishimni 2020 yil 1 yanvardan boshladim va 1,5 yil ichida muvaffaqiyatli himoya qildim. Dissertatsiya mavzuim axborot texnologiyalari asosida vagonlar oqimini tashkil etishda transport jarayonlari texnologiyasini takomillashtirish deb nomlanadi. Ushbu ilmiy ishimda asosan urg'u hozirgi kundagi eng dolzarb muammolardan biri bo'lgan raqamlashtirish va axborotlashtirish mavzusiga qaratilgan. Ushbu ilmiy ishim O'zbekiston temir yo'llariga vagonlarni va yuklarni o'z vaqtida yetkazib berishni ta'minlab qoladi va O'zbekiston temir yo'llarida yuklarni yetkazib berish vaqti 23 soatdan ko'proqni tashkil etadi. Yaratilgan dasturiy vositalar yordamida va ilmiy natijalar yordamida ushbu vaqtni qisqartirishga erishishimiz mumkin. Davlatimiz tomonidan yaratilayotgan sharoitlar va chiqarilayotgan qarorlar, qonunlar albatta biz yoshlarga berilayotgan e'tiborlarning bir samarasi sifatida ko'rishimiz mumkin. Tarix xatlarida millatning qanchadan qancha boy merosi mujassam. Ma'lumotlar turli madaniy obyektlar va kitoblarda aks etadi. Bir necha asrlardan buyon bizgacha yetib kelayotgan tarixiy manbalarni asrash esa o'ta muhim. Navbatdagi lavha noyob qo'lyozma asarlarning umri uzayishiga hissa qo'shuvchi soha vakili haqida. Har bir faoliyatning o'ziga xos qiziqarli va mashaqqatli jihatlari bor. Omma e'tiboriga tashlanavermaydigan ana shunday kasblarning biri restavratorlik hisoblanadi. Restavratsiya o'ziga xos sabr-qanoatni talab qiladigan jarayon va xuddi igna bilan quduq qazishdek mashaqqatli. Islomjon Rahimov Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar muzeyidagi noyob asarlarning umri uzayishiga hissa qo'shayotgan insonlardan. Bu soha sabr va juda katta mas'uliyat talab qiladi. Ma'lum bir vaqt kerak. Har bittasini e'tibor qaratib
ta'mirlash uchun ozgina restavratsiyada kattaroq vaqtlar kerak bo'ladi. Bir xil qo'lyozma manbalarni duch kelamiz. Buni boshqa nusxasi yo'q. Uni masalan biz buzib qo'yadigan bo'lsa, juda katta qaytanga foyda emas, zarariga ishlaydigan bo'ladi. Bu yerga olib kelinadigan kitoblar juda noyob qo'lyozma manbalar sanaladi. Ularning aksariyati maxsus tilla suvi bilan yozilgan. Yoxud olmaxon tukuning eng nozik tolalaridan yasalgan mo'yqalam yordamida bitilgan. Kitoblar noyobligining boisi texnologiya rivojlangan bugungi kunda ham aynan shu kabi qo'lyozmalarni yaratish mushkul. Qo'limizda turgan qo'lyozma asar 18. asrga oid qog'ozi quqon qog'ozi, quqondan olingan qog'oz buni o'sha o'zini proseslardan bilsa bo'ladi. Boshlaganimga 2 oy bo'ldi. Buni biz hozir o'sha karishoklarini tozalab, noto'g'ri ta'mirlangan shuni tozalab, boshqatdan, ya'ni o'zini restavratsiyani asl qonun qoidalariga mos qilib ta'mirlanyapti. Eng esimda qolgani 9. asrga oid hadislar chamlanmasini ta'mirlaganman. Fondda saqlanadi. Juda katta ulamolar foydalangan va men uni o'sha ta'mirlaganman. Kishi o'z kasbini sevsa, uning har qanday qiyinchiliklarini yengadi. Faoliyati orqali o'ziga kuch beruvchi manba ham topa oladi. Eng muhimi, qalb qo'rini bergan mehnat ortidan davlat va jamiyat rivojiga ham o'z hissasini qo'shadi. Obod mahalla dasturi doirasida Toshkent shahri mahallalarida obodonlashtirish, qurilish va ta'mirlash ishlari keng ko'lamda davom etmoqda. Muxbirimiz Yashnobod tumanida amalga oshirilayotgan ishlarni kuzatdi. Mahalla obod mahalla dasturiga kiritilgan bo'lib, hozirda tozalash ishlari olib borilmoqda. Hashar jarayonida turar joylar atrofidagi chiqindilar yig'ishtirildi. Daraxtlar va butalarga ishlov berildi. Mahallada chiqindilar ko'p edi, hozir esa barchasi tozalanmoqda. Biz bundan xursandmiz. Bizga shunchaki yashab turgan joyimiz toza va ozoda bo'lsa, shuni o'zi kifoya. Jarqo'rg'on mahallasidagi 2 qavatli uylar eskirgan. Bolalar o'yingohi uchun rejalangan joyda esa eski, zamonaviy bo'lmagan, talablarga javob bermaydigan garajlar egallab turibdi. Bu mahallada anchadan beri ishlab kelaman. Mahallamizda 56 ta bunaqa 2 qavatli uylarimiz bor. Bularda birinchi uylarimiz 1950 yilda qurilgan. Oxirgi qurilgan yangi uylarimiz 1964 yilda qurilgan. Mana necha yillik uylarda eski uylar, tabiiy endi bu uylarda o'zini paytida isilg'i tizim boshqacha bo'lgan, pechkalar yoqilgan u mahalda, hojatxonalar tashqarida bo'lgan, suv ham hammasi tashqarida bo'lgan. Faqat tashqarida endi eskitdan mana qolib ketgan mana bunaqa bizni omborxonalar kladovka deymiz, o'tinxona, ko'mirxonalarimiz qolib ketgan. Bular endi hozir haligi yuzimizda hol bo'lib turibdi-da. Biz buzib turibdi haligi ko'rinishimiz ham, boshqamiz ham, chunki bular haqiqatan ham eskirib ketgan uylarda. Shahrimizda bo'layotgan o'zgarishlarni mana hammamiz ko'rib turibmiz. Ajoyib. Mahallalarga borsang, havas qilasan. Juda ham chiroyli yo'llar, o'rindilar qo'yib qo'ygan, yoshlar uchun sport bilan shug'ullanadigan joylarni qilib qo'ygan, bolalar maydonchalarini qilib qo'ygan, yo'laklar, velosipedda o'ynaydigan joylarni qilib qo'ygan. Ularni ko'rib biz ham havasimiz kelyapti-da. Bizda ham shunaqa sharoit qilish kerak-da. Tasvirga olish jarayonida Tatyana opaning mo'ljazgina bog'i e'tiborimizni tortdi. Bog'ni ko'rgan odamning bag'ri dili ochiladi. Mahallamizda obod qilish ishlari boshlandi. Turar joylarni to'g'irlash, eskirgan binolarni buzib obod qilish uchun albatta vaqt kerak bo'ladi. Bunday binolarning o'rnida gullar va o'simliklar ekilsa, menimcha mahallaga yanada ko'rk bag'ishlaydi. Hamma toza havodan nafas olib, go'zal va obod joyda yashashni istaydi. Bunday muhitni esa o'zimiz yaratamiz. Shunday ekan, faqat o'z xonadonimizni emas, mahallamizni, ko'chalarimizni obod qilishga ham o'z hissamizni qo'shaylik. Jahon sport maydonlarida hamyurtlarimiz g'olibona yurishini davom ettirib, g'alabalar bilan yurtimizga qaytishmoqda. Bir necha kun oldin sport jamoatchiligi o'q otish bo'yicha mamlakatimiz terma jamoasi vakillarini Qozog'istonda o'tkazilgan 14-chi Osiyo chempionatiga kuzatishgan edi. Osiyo chempionatida yurtimiz sharafini himoya qiladigan sportchilarimizni musobaqaga kuzatish marosimida O'zbekiston mudofasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti sport murabbiylari qatnashdi. Bugungi kunda vatanparvar tashkilotining 210 ta hududiy bo'linmalari faoliyat olib bormoqda. Ularda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, sportning texnik va amaliy turlarini rivojlantirish maqsadida zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Ayniqsa 10 ortiq sport turlari bo'yicha mashg'ulotlar to'liq bepul tarzda olib boriladi. E'tiborlisi, tashkilot tizimidagi o'quv sport texnika klubi
vakillari, sportchilari so'nggi yillarda ko'plab xalqaro musobaqalarda yuqori o'rinlarni egallab kelmoqda. Musobaqada ishtirok etuvchi sportchilarimizni kuzatish tadbiri qatnashchilar merganlarimizga musobaqalarda muvaffaqiyat tiladi. Albatta, yosh vatanparvarchilar Chimkent shahrida boshlangan Osiyo chempionatining dastlabki kunidayoq muvaffaqiyatli natijalarni namoyish eta boshladi. Vakillarimiz pnevmatik quroldan o'q otish bahslarida 4 ta medalni qo'lga kiritdi. Musobaqaning 2-chi kunida o'smirlarimiz yana 6 ta medalni qo'lga kiritdi. Surxondaryolik Nuriddin Nuriddinov 3-chi o'rinni, Namanganlik Muhammad Kamolov hamda Toshkent viloyati vakili Sanjarbek Ibrahimov 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Yana bir Toshkent viloyati sportchisi Oybek Asilov oltin medalni rasmiylashtirdi. Chempionlik bahslarida pnevmatik miltiqdan o'q otish bo'yicha qo'lga kiritilayotgan ushbu oltin medallar O'zbekiston o'q otish sporti tarixidagi birinchisi hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, 11 sentyabr kuni boshlangan Osiyo chempionatida qit'aning turli mamlakatlaridan jami 300 nafardan ortiq sportchi bahslarda merganlik salohiyatini namoyish etmoqda. Chempionat 20 sentyabrga qadar davom etadi va oldinda O'zbekiston merganlarini yana bir qancha oltin medallar kutmoqda. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bizdan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha.